Şu günlerde İçki İşler Akademiyası profesör okutucuları tomonidan Ilıqala tumanidagi umumta'lim maktablarda bo'lib otalikka olingan maktablarda huquqiy targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. İçki İşler Vazirligi Akademiyası ma'muriy huquqiy kafedrasi professori podpolkovnik Erkin Norbutayev, İçki İşler Vazirligi Akademiyası ma'muriy huquq kafedrasi dotsent podpolkovnik Anvar Toshtemirov, Qoraqalpog'iston Respublikasi İçki İşler Vazirligi xodimi Odil Bekmuratov, Ellikqal'a Tuman İçki İşler Bölümü Boşluğu Quvonchbay Uzakbayevler, Ellikqal'a Tuman Xalq Ta'limi Bölümüge qarashli 17. sonli umumi orta ta'lim maktabida bo'lib o'quvchi yoshlar bilan uchrashdilar. O'zbekiston Respublikasi İçki İşler Vazirligining umumta'lim maktablarini otalikqa olish orqali o'quvchilarning huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini oshirish, ularni qonunga itoatkorlik va milliy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, shuningdek maktablarda oliy ta'lim bilan qamrav darajasini oshirish va o'quvchilar kasb-hunarga yo'naltirish borasidagi ishlarni samarali tashkil etishga tashkiliy metodik jihatdan ko'maklashish maqsadida 2024 yil 25 iyundagi Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'limlariga umumiy o'rta ta'lim maktablarini biriktirish to'g'risidagi 345 sonli buyrug'i qabul qilingan edi. Mazkur buyruqqa asosan o'tkazilgan tadbirda mas'ul xodimlar tomonidan o'quvchilarga mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy islohotlar, qabul qilinayotgan qonun hujjatlari va davlat dasturining mazmun-mohiyati yetkazildi. O'quvchi yoshlarning huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini bosqichma-bosqich oshirishda eng avvalo ta'lim-tarbiyaning tizimli va uzviy ravishda olib borilishiga alohida e'tibor qaratish lozimligi ta'kidlandi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'limlariga umumiy o'rta ta'lim maktablarini biriktirish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2024 yil 25-iyunidagi 345 sonli buyrug'iga asosan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasidan kelgan o'qituvchilar bilan bir qancha ishlar olib borildi. Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 17 sonli maktab biriktirilgan. O'sha biriktirilgan maktablarda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasidan kelgan o'qituvchilar bilan bir qancha tadbirlar o'tkazdik hamda o'quvchilarga zakovat o'yinlari hamda voleybol o'yinlari, boks bo'yicha o'yinlar o'tkazildi hamda ularga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasidan kelgan o'qituvchilar bilan birgalikda faxriy yorliq va diplomlar hamda sovg'alar topshirildi. Kelajakda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining buyrug'iga asosan ushbu biriktirilgan maktabimiz maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 17 sonli maktabning qilinadigan ishlar rejalashtirib olindi hamda bu bo'yicha topshiriqlar berildi. Yurtimizda yoshlar uchun yaratilayotgan ulkan imkoniyatlar oliy ta'limga qamrov darajasini oshirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar, chora-tadbirlar yuzasidan muloqot qilindi. Shuningdek, o'quvchilar bilan monitoring o'tkazilib, ularning kasbiy qiziqishi va qobiliyati o'rganildi. Akademiya vakillari tashabbusi bilan ichki ishlar sohasiga qiziqasizmi mavzusida motivatsion uchrashuv, zakovat huquq bilimdoni, intellektual o'yinlari, shuningdek mini futbol, voleybol, erkin kurash bo'yicha musobaqalar ham uyushtirildi. Musobaqada faol qatnashib, g'olib bo'lganlarga faxriy yorliq va kitoblar jamlanmasi topshirildi. Mas'ul xodimlar o'quvchilarga yaratilayotgan sharoitlar, maktabda amalga oshirilgan ishlar, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik borasida amalga oshirilgan ishlar va o'quvchilar bilan o'tkazilayotgan dars jarayonlari bilan tanishdilar. Bu kabi tadbirlar boshqa shahar va tumanlarda ham davom etmoqda. Mana bugun Ellikqal'a tumani maktabgacha maktab ta'lim bo'limiga qarashli 17 son umumiy o'rta ta'lim maktabida kitobxonlar tadbiri bo'lib o'tdi. Qolaversa zakovat tadbiri bo'lib o'tdi. Bugungi tadbir juda ham zo'r ko'tarinki ruhda o'tdi. Sababi mana ichki ishlar vaziri xodimlari kelib qatnashdi. Bugungi tadbirda ichki ishlar vaziri xodimlari kelib huquqbuzarlik, nazoratsizlikning oldini olish bo'yicha targ'ibot ishlarini olib bordi. Qolaversa bugun maktabimizda tadbirlar juda ham ko'p bo'lib o'tdi. Mana voleybol bo'yicha sport musobaqalari bo'lib o'tdi. Futbol bo'yicha, zakovat bo'yicha, kitobxonlar bo'yicha tadbirlar bo'lib o'tdi. Ve tadbirlarda faol qatnashgan o'quvchilarimiz ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan munosib taqdirlandilar.